Ular u yoqqa borsa ham u yoqni ham rasvo qiladi. Ular o'zi mujohidlar emas. O'sha berkinib olgan troll profillar, masalan, Abdurrahim Shoshi. Yahudini iti shu. Abdulloh domla ham yuzini berkitadi kumush. Abdulloh domla real shaxs. Hamma taniydi uni. Borib topaman desa, uydan masjiddan topadi bu odamni. Abdulloh Zufar poraga ruxsat berganligini tanqid qilib, keyingisida josuslikni tanqid qilsak, josuslik bilan porayni tanqid qilganimizni bir xil deyapti. O'lganing tuzuk, Abu Ali, o'lganing tuzuk, bu ism ham senga isrof. Alo. Alo. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Abrorjon, anu jihod haqida nima deganim? Mana kommentariyalarda har safar chiqishingizda kommentariyalardan shu ya'ni jihodga ish qilmas. Bolalar Abror jihodga da'vat qil, jihodga da'vat qil deb yozibdi shularni. O'shalarni nima qilib qo'ying? Da'vat qilib Izroilga bor, Falastinga yordam ber. Urumchiga bor, Uyg'urlarga yordam ber, jihod qilib deb o'shalarga shuna nima qilib qo'ying? Ular faqat jihodni Suriyada deb o'ylardi yo O'zbekistonga jihod qilish o'ylardi xolos. O'sha haqiqiy jihod qilmoqchi bo'lsa agar nimaga borsin? Ana Urumchiga borsin, yo Falastinga borsin. Ya u yoqqa borsa ham u yoqqa borsa ham yo'q, ular u yoqqa borsa ham u yoqni ham rasvo qiladi. Ular o'zi mujohidlar emas. Bular katta ehtimol bilan sionistlarning o'zi, musulmonlar emas shu gaplarni gapirib yurganlar. Chunki biz jihod haqida ilmiy mavzuni, ilmiy bahsni joyiga qo'yganmiz. Savolga o'rin qolgan emas. Jihod haqida bizni bahslarimizni, mavzularimizni ko'rsatuvlarimizni ko'rgan odam xulosa chiqaradi. Jihod nimaligini, kim e'lon qilishligini, qaysi bayroq ostida bo'lishligini, shartnoma asosida yashayotgan mamlakatlar, musulmonlar bir-biriga jihod e'lon qila olmasligini, bularni hammasini aytganmiz. Endi bu gaplarni tarqatayotganlarni gapi o'sha siz ko'rganlarga e'tibor bersangiz, troll hammasi. Kimligi noma'lum odamlar. Bundan ma'lumki, ya'ni shu o'zini yuzini berkitib olib İslam ümmetinin katta masalalari haqida gapirayotgan odamlar İslam'ını orqasidan berkinib olib pichoq urmoqchi bo'layotgan Abdulloh ibn Saba jamoasidan hisoblanadi. Abdulloh ibn Saba degan odam bo'lgan, Yahudi bo'lgan, İslam'ını da'vo qilgan va Yamanga borgan, Shomga borgan, Bag'dodni aylangan, Misrga kelib o'rnashgan. Misrda odamlarni to'plab Hazrati Usmon radhiyallohu anhu ga qo'shtirnoq ichida hozirgi lug'at bilan aytganda jihod qilish kerak deb Hazrati Usmonni o'ldirtirgan. Uni tashviqi bilan, uni tavsiyasi bilan islom ummati bugunga qadar parchalanib yotibdi. O'sha berkinib olgan troll profillar, masalan, Abdurrahim Shoshi, Yahudini iti shu. Yana Alixon Tora Sog'uniyni rasmlarini qo'yib olib harakat qilib yurgan bola dahriy bo'lishi mumkin. Burxoniddin ibn Ziyovuddin degan shu yetimxonadan olingan valati zino bo'lishi mumkin. Bular yuzini ko'rsatmasligidan ko'zlangan maqsadi bor. Islom ummatini hech qachon birlashtirmaslik, har qanday masalalarda islom ummatini parokanda qilishlik. Mana yerda yozyapti ana Abu Ali Abdullayev degan bitta jipiriq. Buni ham yuzi yo'q. Abdulloh domla ham yuzini berkitadi kumush. Abdulloh domla real shaxs. Hamma taniydi uni. Borib topaman desa, uydan masjiddan topadi bu odamni. Biz Abu Ali Abdullayev degan jipiriqni qayerdan topamiz? Yo'q bu. Burxoniddin ibn Ziyovuddin, yetim. Qayerdan topamiz? Na otasi bor, na onasi bor. Yo'q bu. Abdulloh domlaning onasi, otalari bor. Alloh rahmat qilsin, o'tdi, Patahaga borib keldi odamlar. Ya'ni qiyos ma'al farih bularda. Ya'ni qiyosni ham to'g'ri qila olmaydi. Mana shu Abu Ali degan jipiriq Abdulloh Zufar haqidagi haligi svetoforni qizilidan o'tib ketsa, svetoforni qizilidan o'tib ketsa, GAI to'xtatsa, pora taklif qilsa, pora bersa bo'ladimi desa, ha, bo'ladi, pora emas u.
itga suyak tashlashga o'xshagan degan gapini tanqid qilganman men. Keyin shundan keyin chiqib tavba qildi aytgan gapiga. Endi men yaqinda haligi shofyorlarning orqasidan suratga olib jo'natib shunga pul olayotganlarni tanqid qilsam, Abdullo Zufarni tanqid qiloding, buni ham bir xilku deyapti. Voy shashparang. Qanaqa bir xil bu? Qani nimasi bir xil buni? Bunda orqada josuslik bor. Unda pora haqida gap ketyapti, pora. Masha Abu Ali Abdullayev deganlarni shunaqa ish qilib yurganining sababi shu. Kallada hech narsa yo'q. Shularni ozgina tarbiya qilinsa, qo'liga qurol bersa, onasini otadi borib. Ona sen müşrik ekansan deb otaraydi. Shuna qalarni qo'lga kiritish uchun harakat qilinadi. Biz hech qachon biz bularni tuzog'iga tushmaymiz. Bular otasini müşrikka chiqara oladi, ya'ni shunaqa kalla. Kalla shunaqa svejiki hech ishlamagan. Otasini ota oladi, tushuncha shu. Abdulloh Zufar poraga ruxsat berganligini tanqid qilib, keyingisida josuslikni tanqid qilsak, josuslik bilan porayni tanqid qilganimizni bir xil deyapti. O'lganing tuzuk, Abu Ali, o'lganing tuzuk, bu ism ham senga isrof. Keyin o'shnaqangi jihod boshqa bismillah. Jiddiy masalalarda provokatsiya qilayotganlar katta ehtimol bilan musulmonlar emas. Ko'zni ochishimiz kerak. Profili kimligi, orqasida kim turganligini bilmasdan turib har turli provokatsiyani qilayotganlarga quloq solmaslik kerak. Namuna olsun bular. Jihod haqida biz shunaqa mavzularni gapirdik. Savolga o'rin qolmagan, ya'ni. Salomat bo'ling. Oxirgi savol yana bitta beramiz.